Düşemez. Ben de çıkıyor. Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyelerimizde başlayımız. Leksiya desene gacırız. Washington'dan sözdeyimiz. Bugün Çiğsağ 2024 yıl 11. ayının 13. günü. Hepteki çarşamba vatandaş. Bugün sizlerle sözdeydiği leksiyemiz tünügen ki muhakemenin ahırda texnika ademi şundaqla bir çoğun şirketinin müdüriyet başlığı hem şundaqla bakıtım ki Amerika'da ötküzülgen saylanda Donald Trump'ni bar küçü bilen qollagan Elon Musk efendi doğrusu toxtalğanıdır. Bugün endi şunun münasebetlik meselen Amerika Qo'shma Shtatlarida yangi saylangan prezident Donald Trump'ning amaldor tayinlash yoki amaldorlarni tayinlash qarori e'lon qilishga munosabatlik Elon Musk efendini qanday xizmatga qo'ydi. Mana shu to'g'rida hozir kichikkin bir vaziyatga aloqador sizlarga topshiraylik vatandosh. Bu mavzu qanday deseniz, masalan, Amerikada prezident bo'lib saylangan prezident Trump yani yangi amaldorlarni tayinladi. Elon Musk yangi bir organga mas'ul bo'ldi. 11 ayning 12 kuni Jongoga nazar torbeti. Bir turkum amaldorlarni belgilash qarorini e'lon qildi. Yangi prezident Donald Trump. Cümleden Devlet Müdafaa Ministeri, Merkezi İstihbarat İdaresi'nin idare başlığı, Amerika Orta Şark meselesi alayda elçisi, Amerika'nın İsrail'e turuşluq baş elçisi, qatarlıq əməllərə əməldar təyinlidir. Ondan başqa prezident Donald Trump, hükümet önümdarlığı organı təhsis qilib və prezident Trump'ni qat'i qollab bu qatımqı saylamda prezident Trump'ның prezident bo'lishig'a madad bergan Elon Musk'ni bu organga mas'ul qilib tayinladi vatandaşlar. Endi sizlarga bundan boshqa vaziyatimiz to'g'risida aytsak, ciddi signal. Mavzu şunda qo'yilibdi vatandaş, ciddi signal. Yangridi. Xalq puli balki renminbi, Jongoning pul birligi renminbi xalq puli balki 50% atrofida paxallishidir. Vah vatandaş. Mavzuli xabar 11 ayning 12 kuni Erkinlik vaqt gazeti Tayvanda nashr qilindi, e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandı. Amerikaga yangi prezident bo'lib saylangan prezident Trump Aqsaroyga kirganda butun yer shari iqtisodi zo'r ta'sir ko'rsatdi. Kelar yil 1 ayning 20 kuni Aqsaroyga kirdi. Shuningdan burun deyilayotgan gapdimi? Yer shari vaziyatiga jumladan yer shari iqtisodiga zo'r ta'sir ko'rsatdi. Brezhnevskiy tadqiqot institutining yuqori darajalik bir nafar tadqiqotchisi xalqaro pul muomala jamiyati sobiq iqtisodshunosi Robin Brokes ogohlantirib bunday ko'rsatdi. Kelgusida prezident Trump agar siyosat tashabbuslarini amaliylashtiridigan bo'lsa, Jongo tovarlarga boj normini yuqori ko'taradigan bo'lsa, başqa bir normasini yuqori ko'taradigan bo'lsa, dollar qiymatining o'sadigan yo'nalishga qarab yuzlanishiga yo'l ochadi. Demak, prezident Trump bu siyosatlarni yo'lga qo'ysa, dollarning qiymati o'rlaydi qisqa vatandosh. Yangi gullangan bozorga zo'r darajada tavrash elib keladi. Yani xalqaro bozor deymizda. Brokes pul muomala gazetiga mundaq ko'rsatdi. 2018 yili Amerika Jongoning yerim tovarlarga
25% baş koygandım keyin, yak şu yıldan başlap, 2018 yıldan başlap, xalq pulunun, yak renminbinin tegişiliş, dollarga ayrı başlaş kıymeti 10% öllep ketdi. Tecrübe savakla şu boldu ki, Amerikanın tamoyca böcüğü duş gelip kalgan devletlerinin pul birligi şu haman pahalışı da. Endi bu bugünkü, tününkü tecrübe savakla emas, dollar halkara pul birligi, yak halkarada işiltidigan ayrı başlaş sommisi yaki pul birligi bulup hesaplangan yıllardan tecrübeler şunu ispatlap görsetdi ki, dollarda özgürlüş bolsa demek ahirki hesapta şu devletlerde, şu münasebetlik devletlerde pul pahalışıdır. Eğer bunun dinkiyen yeni saylangan Prezident Donald Trump tamojni becene teximi yok kuru normada öğrültüdigan bolsa, birli Cungo emas belki bütün dünya devletleri yaki iqtisada qarta tamojni becene öğrültüdigan bolsa, Brokes mındak көрсетті. Xalq puli renminbinin kursi tushadiganligi qash bilan kirpik o'ttirisidagi ishda. Tamojni becen nim degan to'xtun gullatun so'zliginimizda bu qatam 60% dedi. 2018 yili Jungo'nun import tovarlari qo'yilgan boj normasi 25%. Bu qatam hem de Prezident Trump Aqsarayga kirgandan keyin Jungo'nun ichki Jungo'dan import qilingan tovar mallar qo'yilgan boj 60%ga chiqsa, u vaqtda nim deydi hozir Brokes u vaqtida dollarning kechiringlar, xalq pulining Jungo'ning renminbi xalq pulining kursi tushadiganligi bu qosh bilan kirpik o'ttirisidagi ishlar. Nimdilik boshda mavzu nima edi? Jungo'da xalq birligi va xalq pulining qiymati 50% tushdi. Nima deymiz vatandosh? Bu 50% tushdi desa, yani nima deymiz, yani ne gibi kepimiz bo'ladi vatandosh? O'ylab ko'ring, unda oqibatning nima ekanligiga tasavvur qiling vatandosh. Brokes yana mundaq tilga oldi. Prezident Trump Jungo'ning barliq tovarlarga 60% tamojni beja qo'ydigan bo'lsa, xalq puli bilan dollarni ayrıvaşlaş 50%ga tushishga ehtiyojliq bo'ladi. Gapmayadi ekan. Vatandosh 60% boj qo'yilsa, u vaqtda dollar bilan xalq pulini tegishish hozirgi navbatda 7%. Tünügüllati zo'r o'zgarish bo'ldi. Qanday o'zgarish desangiz, hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida yangi saylangan Prezident Trump efendi o'zining davlat hukumat kabinetini tashkillayotgan shundaq bir paytda. Bu kabinetning tashkillanishi qatnashgan amaldorlarning hammasidan qattiq qo'l bo'libmi Jungo'ga qaratgan qattiq qo'l amaldorlar ekanligi oshkora bo'lib o'tirg'i chiqayotgan shundaq paytda Jungo'da 3 xil o'zgarish yuz berdi vatandosh. Biri xalq pulining qiymati tushdi. Kursi tushdi. Qanchaga? 7'de 16. 7'de 16 deganda 7 yuan 1,6 pon. Demek yani 4 pon olsa vaqtida 7'de 2 mo, 7'de 2 mo tushgan bo'ladi vatandosh. Bu mu eğer tushish yoki boshilnish eğer tushdimi? Onun için Jungo'da payçak bazarlarda payçakның bahası biroqla tushib ketdi. Washingtonda yangi saylangan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump kabinet tashkillaganda, hukumat kabineti tashkillaganda Jungo'da payçak bazarda baho biroqla tushib ketdi. Endi ayrim yoki farqli deb qarasangizmi, Hong Kongda payçak bazardagi baho o'xshashli tushib ketdi. Boshqa davlatlarga qanday ta'sir ko'rsatdi? Buni bilmadi, xabarda kelmadi. Faqat Jungo'ga ko'rsatgan ta'siri Amerikada Donald Trump, Prezident Trumpning kabinet tashkillashi Jungo'ning payçak bozoriga shunday ta'sir ko'rsatdi. Endi hozir nima deymiz? Normal boj elashmasdan 2018-yili boshlangan 25%dan endi 2024 yili Aqsarayga kirib keladigan
Prezident Donald Trump'ның Cungo tuvarları, import tuvarları 60%'den baş koyuşu, normada baş koyuşu, bu vaxtada dollar bilen xalq pulunun ihtiyacı, yoki ayrıvaşlaş ihtiyacıdan aytqanda renminbi xalq pulunun qiymati 50% tushib ketdi. Ey şehrini vatandaş, bu avamatken aydap beriştin, aeroplanını uçurup beriştin mi, hiç kalmaydı iken o vatandaş bundaq bolğanda 50%'den xalq pulunun qiymati 50% tushib ketdi dese, avamatkilarning zarurati yo'q bo'ladi vatandaş bundaqda. Mesela deymiz ama şuna qarab tahlil qilsak, Amerikada import qilingan tovarlarning bahasini muqimlashtirg'ildi shu vaqtda. Anda Amerika bazarlar kirib kelayotgan import tovarlarının bahasını normal muqimlashtirg'ili bo'ladi. 60%, 50%. Bu şu aralıkta. Çünkü üç eleş karakterlik baş koyuş bilen zarb bergende mi? Mesela Amerika tarafı cevap qaytırıp, çünkü üç eleş karakterlik baş koyuş bilen zarb bergende mi? Xalq puli pahalış kerak bolgan külemden aytqanda misli körülmegen derecede buludu. Aha, muşundaq bolsa şartlik cümle cümle hem şartlik cümle. Muşundaq bolganda xalq puli en ahırda esli pahalışış kerek bolgan külemden aytqanda muşu dairde pahalası buludu. Dairesi muşu çekti bolsa buludu deydi. Gan nisbetten aytqanda, külemden aytqanda Cungo'da pul pahalışış mislisiz körülmegen derecede pahalışıdır. Robin Brockes, halkara iqtisadşünas Robin Brockes'nin vaqatimki yangi hükümet, Amerika Qo'shma Shtatlarida saylangan yangi hükümet, yani yangi prezidentning yangi kabineti Aqsarayga kirganda ish mana mushundaq bo'ladi dedi. Haqida tasavvuringiz qo'ydan vatandosh. Endi yana bir xabarga daxil bo'lasiz vatandoshim. Prezident Donald Trump'ның şartlarını amaliyleştirishini talab qilib, Rossiya matbuoti intayin zo'r bir xabar e'lon qildi. Mavzuli xabar 11 ayning 13 kun Vanbetor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Mushu xabar bugun Rossiya matbuotida, masalan, tasisada e'lon qilingan bo'lsa, men ishonmay qoldim vatandoshim. Sizga topshiraman. Sizning ishonishingiz va yoki ishonmasligingiz o'zingizning ixtiyoringizda. Prezident Trump yana bir qatam prezident bo'lib saylangandan keyin bütün dünyada Prezident Trump'ның nima siyosatlarni o'ttirg'i chiqardiganligiga diqqat qilishga boshladi. Bütün dünya. Ba'zilar Prezident Trump'ның qonunsiz ko'chmanlarni qanday qo'g'lab chiqarishiga diqqat qilayotgan bo'lsa, yana ba'zilar Rossiya va Ukraina urushiga qo'llanadigan pozitsiyaga, yani Prezident Trump hükümetining Ukraina Rossiya urushiga qo'llanadigan pozitsiyaga diqqat qilyapti. Yana ba'zilar bo'lsa Prezident Trump hukumat kabinetini qanday tashkillaydi? Buningga diqqat qilyapti. Lekin butun dunyo Prezident Trumpning xabarini kutib turgan mushundaq bir paytda Rossiyaliklar avval kishini cho'chitadigan bir xabar e'lon qildi. 11 ayning 11 kuni Rossiyaning aloqador matbuot agentligi ta'sisi Rossiya Federatsiyalik bexatarlik komitetining kotibi Nikolay Patlishovning bir parcha maqolasini e'lon qildi. Bu Nikolay Patlishov degan istixborot odami. Arliqda Beijingga bir qatim kelib ketdi. So'zlashdik, qachon o'tgan yilmi bu yil? Ya bu yil emas, o'tgan yili. Shu general Nikolay Patlishovning bir parcha maqolasini e'lon qildi. U maqolasida mundaq ko'rsatdi. Rossiya yordam qilib Prezident Trump saylovda g'alaba qildi. Ko'ringma gap qarang. Rossiya yordam qilib Prezident Trump saylovda g'alaba qildi. Ham maqolasida o
Prezident Trump'a tehdit selipdigidek. İşten avval məsləhətlişimiz boyunca, yoki saylandan burunqi məsləhətimiz boyunca almashtirish şartlarini əməliyləştirish lazım dedi. Patlishab maqolasida mundaq ko'rsatdi. Donald Trump saylandan burun Amerikaning navbatdagi hukumatini ko'p tanqid qildi. Bu nihoyat yaxshi ish, tan olishga arziydi. Men Rossiya tarafdan kelayotgan gapchi bu. Patlishab davatida. Patlishab so'zni yo'tkabla yana mundaq ko'rsatdi. Donald Trumpning saylamda g'alaba qilish ma'lum kuchlarga tayanganlikdan g'alaba qildi. Shunglashqa Donald Trumpning bu kuchlar oldida o'tashga tegishlik majburiyati bor. Mas'uliyatchan bir odam sifatida shuning ishonamizki, Prezident Donald Trump bu majburiyatni cho'qim ado qiladi. Bu söz gerçi bevosita aytilmagan bo'lsa-mu, lekin buning ma'nosi intayin aniq. Biz Prezident Trumpga shundoq aytib qo'yaylikki, sening ishingni biz g'albiga erishtirdik. Endilikda sen bizning ishimizni qilib berishing kerak. Ko'rdingizmi bu gapni? Amaliyotda Prezident Trump prezident bo'lib saylangandan keyin Rossiyaning bir qator harakatlari intayin g'alati bo'lishga boshladi. Buni Nikolay Patlishab Rossiyada bu istihborot odamlari desangiz, bu shundoq bir maqola e'lon qilgan maqolani ko'rdingiz. Buni ham ta'sisi Rossiyaning agentligi tarqatganini ko'rdingiz. Bu mushu xabardagi mazmunga masalan Prezident Trump to'g'risidagi mazmunga siz ishonamsiz, ishonmamsiz, bu tamom siz o'zingizning ilkida. Men gumon qilaman. Bu balki tashviqot bo'lishi mumkin, propaganda yoki yana qandaqdir boshqa maqsadlarni o'ziga singdirgan bo'lishi mumkin. Qanday qilishdan qat'iy nazar sizning xotirangizga tashilgan bitandishim. Endi shuncha bir xabar deysiz, buni anglaysiz. Mavzu mundaq, chunki Kompartiya armiyasi dokladida mundaq oshkorildi. Donald Trump prezident bo'lib saylamda g'alaba qildi. Prezident Vladimir Putin Amerika bilan ittifoqlashdi. Mavzuli xabar 11-oyning 12-kuni Jungoga nazar to'rbetida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Donald Trump yana bir qatam yuqori bilat va ovoz bilan yuqori qo'llash bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti bo'lib saylandi. Butun dunyoning vaziyatiga zo'r ta'sir ko'rsatdi bu saylam. Xalqaro jamiyat o'xshashmagan orqa ko'rinishga ega mutaxassislar mundaq fikr qilishdi. Donald Trumpning bu qatam Oqsaroyga dabdabali qaytib kelishi avval Rossiya Ukraina urushini hal qilishdan ish boshlashga Prezident Vladimir Putinning Amerika bilan ittifoqlashidan umid tug'iladi. Agar Donald Trump Oqsaroyga kirib bu qatam Rossiya Ukraina urushini hal qilishdan boshlasa, ishni mushu nuqtadan boshlasa, u vaqtida Prezident Vladimir Putin Amerika bilan ittifoqlashadi. Pakiz xabarlari olqiliq yo'q, Pakiz emasmi? Dongsin. Tayvandagi bir axborot organi shuning qaramog'idagi Dongsin xabarlarining qaramog'idagi olqiliq paytlar. Davomli sizlarga ismini aytib turmiz, buning olqiliq paytlar. Programmasi iqtisodshunos Huang Shizongning tahliliga asoslanganda xalqaro matbuotlarning xabar qilishlaricha Jungo armiyasining bilim xazinasi bu yil 9-oyda Jungo Kompartiyasi Markaziy Harbiy ishlar komiteti va Markaziy komitet raisi ishxonasiga bir parcha doklad topshirdi.
Bu doklad biz cüngülüklerini agahlandırıp vaziyetini özgürüş boluduğanlığını görsetti. Bu doklad cüngülükleri agahlandırıp vaziyette özgürüş boluduğanlığını görsetti. Perez kılışımızca Donald Trump Amerika'da prezident bulup saylanğandan keyin Cüngö Kompartiyası prezident Donald Trump'ның birden-bir düşmeni bulup kalıdı. Növbette hazırgacha Rossiya, mesela Çavuşan'ның devlet başlığı Kim Jong-un belki Amerika bilen münasebetlerini yaxşılaydı. Hatta ola bu devlete, yani şu Çavuşan, Rusya Federasyası qatarlıq devletler Amerika'ya yüzlenidi. Şu vaqt yetip kelgende Cüngö Kompartiyası Amerika yaratqan vaziyetke öz aldığı yaki yekki halda taqabıl turishqa duch kelidi. Halqılıq beytler video film torbeti riyasatçısı Liu Baoji mundaq ko'rsatdi. Prezident Donald Trump prezident bulup saylanğandan keyin mundaq dedi. Men avval ishki joydagi masalani hal qilaman. O'rta Sharq masalasi va Rossiya-Ukraina urushi masalasi. Bu ishki masalani hal qilaman. Hozir qaraganda prezident Trump Zelenskiyni yo'l qo'yishga taklif qildi. Shundaqlab prezident Trump, prezident Vladimir Putinning ham prezident Zelenskiyga yo'l qo'yishga taklif qildi. O'ttirdi murassalashish nuqtasini izlab topdi. Agar Rossiya-Ukraina urushi hal bo'ladigan ish bo'lsa, G'arb dunyosi va Amerika bilan bo'lgan o'rtadagi ziddiyatlar, qarshilashishlar, to'qinishlar darhol hal bo'ladi. Nima deydi oldingi shart nima? Agar Ukraina urushi yoki Rossiya-Ukraina urushi hal bo'ladigan ish bo'lsa, u holda da G'arb dunyosi bilan Rossiya o'rtasidagi ziddiyatlar, qarshilashishlar, to'qinishlar darhol hal bo'ladi. Biz hozir prezident Vladimir Putin bilan Kim Jong-unning, ya'ni Çavuşan'ның boshlig'i Kim Jong-unning ichqi yon, tashqi yon bo'lib ketganligini ko'rdik. Mushundaq bir paytda Amerika azroq tartibga selibla butun sap bo'yicha Cüngö Kompartiyasiga taqobil turdi. Obzorchi Huang Shizong, ya'ni shu torbetdagi obzorchi Huang Shizong mundaq ko'rsatdi. Prezident Trumpning Vladimir Putin va Kim Jong-un bilan yaxshi munosabati bor. Balki bu ikki davlat Amerika bilan munosabatni yaxshilaydi. Yuqoriqilarni ko'rib o'tdik, vatandosh Elon Musk yangi vazifaga qo'yildi. Prezident Trump hukumat kabinetida. Ondan keyingi ikkinchi masala biz tungi signal dedik. Rossiya Amerika munosabatidagi o'zgarish dedik. Bugun uning yarasha ikki parcha maqolada biri iqtisod, Cüngö'da pul birligi 50% pahallashidir. Şartlar yuqorqidek. Mesela 60% baş qo'ydigan normada baş qo'ydigan bo'lsa Amerika Cüngö'ning mollariga. Üçüncüsü Cüngö'ga nazar torbeti deyildiki, növbette Prezident Trump Aqsarayga ko'ribla Rossiya Ukraina urushini oxirlashtirman dedi. Oxirlashtirishning sharti Prezident Zelenskiy xizmat ishlab uni yo'l qo'yishga taklif qilish. Prezident Vladimir Putinga xizmat ishlab uni yo'l qo'yishga taklif qilish. O'ttirdagi muhim nuqta yoki murassalishga bo'lgan muhim nuqtani izlab tepish. Tamam. Rossiya urushi oxirlashgandan keyin Rossiyaning g'arb dunyosi bilan Amerika bilan o'ttirdagi ziddiyatlar, masalan, ekonomika, iqtisod sohasidagi embargo qilishlar, to'qinishlar, mushlarning hammasi tugaydi. Rossiya Federatsiyasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlari nayt tezda darhol ittifoqlashdi. Uningdagi nima bo'ldi vatandosh turgimizlikcha nima dedik? Amerika bilan Rossiya ittifoqlashdi. Uningdan keyin Cüngö'ning ADP'ni berdi. Washington Post'si gazetining sobiq nopozliq muxbiri John Pomfret
Beyjing'de turuştuk, pensioneri. Yani pensiyaga chiqib Amerika qaytib kelgan nopozliq muxbir John Pomperet shundoq dedi. 2017-yili 2-ayning 15-kuni acaba Amerikaliklar Jungo yoki Xitoy bilan birlashib sobiq Sovetlarni Kreml imperiyasini gumron qilsa bo'ladi ekani-yu. Bugun ya'ni shu Amerikaliklar Rossiya bilan birlashib Jungoni kommunistik tuzumda, ma'ni shuga kommunistik tuzumda gumron qilsa bo'lmamdi ekan. 2017-yili 2-ayning 15-kuni Washington Post'dan nopozliq muxbiri John Pomperet shundoq degan edi. Avvalgi 4 yil prezident Trump prezident bo'lib turgan avvalgi 4 yilda sud urishi 2018-yildan boshlangan sud urishi bilan ketdi, tugadi. Keyingi saylovning natijasi shundoq bo'ldi, bilasizlar. Endi hozir 2024-yilda prezident Trump yana bir qatam prezident bo'lib saylandi. Aldımızda 1-ayning 20-kuni Oqsaroyga kirdim. Oqsaroyga kirgich bo'lgan arlatmışlarning o'zi o'ttirga chiqib o'tdi. Oqsaroyga kirib, murosim o'tkazib, va Oqsaroyga kirishdan avval murosim o'tkazib, vazifa topshirib elib, Oqsaroyga kirgandan keyin vaziyat qanday bo'ladi? Balki bu so'zlanayotgan so'zlarning hammasi yana bir oydan keyin cho'qim sizdan oldingizga keladigan ish bo'lib qolishi mumkin.